Mana, yana bitta баня miz bitdi. Mana bu yerga radiator qo'ydik. PVH yopishtirdik. Mana вешалка si. Bu mana dushga o'tish. Bu yerimiz endi раздевалка. Bu yoqqa kir moshina qo'yiladi, bemalol sig'adi, xudo xohlasa. Derazalarimiz. Mana filtr, filtrdan keyin nasos. Bu yerda aristonimiz. Eshik ko'zlarimiz, endi rozetkalar endi qo'yiladi, xudo xohlasa. Mana bu tomonimizda dushimiz bo'ldi. Yer uklon ketgan, xudo xohlasa. Svetlarimiz endi o'rnatiladi. Mana shavqin suv qo'yadigan narsalarimiz. Mana PVH, PVHimiz ikki xil urildi. Раздевалка отдельный, dush отдельный.